aziz vatandoshlar muhojirotdagi o'zbek jurnalisti ismat Xushovning dunyo o'zbeklari teleloyihasi yana efirda mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismillah deb bugungi dasturimizni boshlaymiz assalomu alaykum bugun 11 iyun 2019 on yil ona vatanimiz o'zbekistonda seshanba tongi ot hozir toshkent vaqti bilan ertalab soat sakkizdan qirq va qirq bir daqiqa o'tgan shu muborak damlarda biz yana sizning ro'parangizdamiz hayollarimiz biroz parishon ruhimiz biroz toliqqan lekin kayfiyatimiz nima uchundir yaxshi ko'ngil tinch sababi shuki biz kecha o'zbekiston huquqini himoya qilish va xavfsizlik idorasi rahbarlariga qilgan murojaatimiz o'zbekiston oliy rahbariyatini sarosimaga solib qo'ydi va biz ko'p narsalarni anglab yetdik va bu haqiqatlardan siz aziz vatandoshlarni ham ogoh etmoqchimiz rus tilida приехаlи degan bir gap bor biz yetib keldik nazarimda meni ko'rib turgan tele tomoshabin do'stlar muxlislarim ismat xushev bayrog'i ostida o'zbekistonda shavkat mirziyoyev g'oyalarini tadbiq etishdi o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan vatanparvar fidoyi do'stlarim qalaysiz endi siz va biz o'zbekiston prezidentiga do'stmizmi yo do'stmizmi yo dushmanmizmi davlat xavfsizlik xizmatining kapalagi uchgan rahbarlari ismat xushevdan o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyevning xorijdagi eng ashaddiy raqibi dushmani obrazini yaratishga kirishishdi kechadan boshlab meni murojaatimdan keyin tirollar ishga tushdi bularning hammasi davlat xavfsizlik xizmati idorasida yozilgan maqolalar ijtimoiy tarmoqlarga safarbar qilindi amaki ismat amaki deb yoshgina bir bolakayning tilidan yozilgan maqola davlat xavfsizlik xizmati idorasida yozilganini bu maqolalar hali boshlanishi ekanligini va ular yana nima balolarni aytib ismatxushev obrazi orqali shavkat mirziyoyevning yangi muxolifini yangi raqibini yaratishdi ular qoyil qolasizmi qani kim ishonadi meni ro'paramda o'tirgan meni do'stlarim mirziyoyev uchun jon fido qilishga tayyor bo'lgan said abdulazyusuvni qamashdi endi haligi qilgani uchun tinchimagani uchun yoshgina bolakay tilidan ismat amaki deb nimaga siz prezident tayinlagan davlat xavfsizlik xizmati rahbarlariga ishonmayapsiz yoshgina bolakayni fikrlariga quloq solyapsizmi xullas men bu maqolani o'qib bir ajib hayratlarga oshno bo'ldim mazza qildim endi davomi chiqarkan hop uh, uni sarlavhalari juda ajoyib dunyo o'zbeklarini chuv çu tushiribman qani ro'paramda o'tirganlardan qaysi biri bugun menga uh, mendan paloncha pul oluvding shuni qaytarib bermading deb aytarkan xullas endi jiddiy nimaga o'tsak aziz do'stlar <coughs> dhh rahbarlariga yana murojaat qilaman abdusalom azizovga va botir tursunovga sizlar boshqadan yasashingiz mumkin lekin Ismat Xushovdan hech qachon shavkat mirziyoyevga dushman yasaolmaysizlar shuni bilib qo'yinglar boshqa gaplarni men aytib o'tirmayman sizlar bilan tortishmayman chunki davlat apparati sizlar sizlar bilan aqli bor odam tortishmaydi men uni hammasini yaxshi bilaman lekin men bugun men o'z o'quvchilarimni muxlislarimni bir narsadan ogohlantirib qo'yishim kerak men hali shavkat mirziyoyevga murojaat qilaman men juda ko'p narsalarni o'rganayapman. shavkat mirziyoyevga Ismat Xushovning murojaati e'lon qilinadi yaqinda emas men said abdullaz yusupovni masalasini kutaman necha oy uni ushlab turasizlar necha oydan keyin qamaysizlar keyin biz murojaat bilan prezidentga murojaat qilamiz lekin hech qachon yodingizda tursin yana bir marta aytaman ismat xushvdan siz meni feliton qilasizmi meni tanqid qilasizmi mamlakatga kiritmay qo'yasizmi lekin shavkat mirziyoyevga mendan dushman yasaolmaysiz bu sovg'ani shavkat mirziyoyevga taqdim etolmaysiz chunki men hech qachon shavkat mirziyoyevga qarshi bormayman shu yodingizda saqlang endi men muxlislarimga meni himoya qilib kelgan do'stlarimga murojaat qilmoqchiman butun o'zbek xalqiga xorijdagi o'zbeklarga mamlakat ichkarisidagi o'zbeklarga birinchidan said abdulaziz yusupov masalasida avval ikki og'iz gapimni aytib o'tishim kerak nima uchun o'zbek hukumati davlat xavfsizlik xizmati rahbarlari butun ijtimoiy tarmoqlarni ismatxushevga qarshi kompromatlar bilan to'ldirib tashlayaptilar bu foyda bermaydi sizga meni ro'paramda o'tirgan muxlislarim o'quvchilarimni hammasini o'zini aqli bor kallasi ishlaydi ular kimni qandayligini bugun ijtimoiy tarmoqlarda trollar ishga tushganini ular yaxshi bilishdi ularni chalg'itish davri o'tdi kechagi davr edi 27 yetti yillik bugungi kunda o'zbekiston xalqini endi kechagi uslublar bilan kechagi siyqasi chiqqan tirollar bilan bunaqangi amaki ismat amaki deb ismat amakisini u yosh bola qaydan biladi bu mayda chuyda gaplarni shunin uchun bu haligilariz manga o'tmaydi man sizlarni butun faoliyatlaringizni yaxshi bilaman mandan dushman yasolmaysizlar. ming harakat qilganlaringiz bilan Meni haqorat qilasizlarmi boshqa qilasizlarmi lekin mandan o'zlaringizga ham prezidentga ham dushman yarata olmaysizlar. endi men menga mehr qo'ygan menga ishongan dunyo o'zbeklariga va butun o'zbekiston xalqiga hali men o'zbek xalqiga murojaat bilan chiqarman man nima qilmoqchiman sizlarga yana bir marta said abdulaziz yusupov masalasida hukumatga yoqmabdi endi hukumatga desak ham bo'lar chunki kartani ochdi ular hukumatga yoqmabdi ismat husov nima uchun o'zbekistonda shu voqea sodir bo'ldimi nimaga tilini tiymadi man hozir sizlarga tushuntirish beraman nimaga tilimni tiymadim nima uchun man e'tiqodimga qarshi bormadim sababini aytaymi sizlarga sababi shundayki gap bu yerda faqat bitta said abdulaziz yusupovning shaxsiga va taqdiriga oid bo'lganda edi ehtimol biz tilimizni tiyardik ehtimol biz bir gap bodir deb odob bilan sukut saqlardik gap agar faqat said abdul aziz yusupovning bitta o'ziga shaxsiga taqdiriga haligi bo'lganda edi biz bu qadar katta ajiotajga berilmasdik sababi shuki meni eshitib turgan odamlarga aytmoqchiman hukumatga ham muxolifatga ham butun o'zbek xalqiga men muxolifat hech <muchalifat> qachon çı mandan muxolifatchi chiqmaydi va mandan <laughs> muxolifatchi yarata olmaysizlar muxolifatchi yarata olmaysizlar muhammad solih ehtimol muxolifatga yana qayta qaytib yana shavkat mirziyoyevga qarshi juda katta muxolif saflarini nimaga yo'lga qo'yar u qattiq zarba berar mirziyoyevga ismat xushiv emas ismat xushov hamisha shavkat mirziyoyev tarafda turibdi shu yodingizdan chiqmasin shu odam o'tir desa o'tiramiz tur desa turamiz men uni hamisha aytib kelyapman sizlar davlat xavfsizlik xizmatida avval o'zlarig kelisha olinglar bir kim rahbarlik qilyapti idorada va menga yaqinda bir mujda yubordinglar u mujdani kim yubordi Men shuni bilishim kerak said abdulaziz Yusuf orqali men yani so'nggi borganimda menga bir quvonchli e, mujda berdinglar endi tushundinglarmi yo tushunmayapsizlarmi hali ham u mujdani men muallifini bilishim kerak tamom menga boshqa narsa kerak emas endi men men har doim bu gaplarni aytavermayman bugun kayfiyatim juda yaxshi bo'ldi chunki mendan shavkat mirziyoyevni xorijdagi yu yagona muxlisidan tarafdoridan bu esmbni shunday uslubini bir o'qigandan sezaman davlat xavfsizlik xizmati idorasida hammasi meni shogirdlarim ular agar bunday olib qarasangiz hammasi mendan o'rgangan yozish chizishdi. shu <laughs> shogirdlarimni bir yozgandan bilaman imzolarini Aman man sizlarni butun dab dalalaringizni chiqardimu o'n yilni ichida inoyatovni butun basharasini davlat xavfsizlik xizmatini faoliyatini ularni jinoiy xatti harakatlarini man haligi qildimu mani ma'naviy haqqim bor esim haqida gapirishga nima narsalar yozmadim o'qigan bo'lsanglar kerak va man ixtiyor abdullayev rahbarlik qilgan davlat xavfsizligi xizmatini undan keyin abdusalom azizov rahbarlik qilgan davlat xavfsizligi xizmatiga mehr qo'ydim chunki men o'zim shaxsan toshkentga borganda sizlarning xodimlaringiz bilan ro'barov keldim faoliyatimni sizlar mani haligi yordam qildinglar hamma ishlarimga va men sizlardan juda ko'p yaxshilik ko'rdim va bildimki bugun davlat xavfsizligi xizmati tamomila kechagi davlat xavfsizligi xizmatidan farq qiladi sizlarga sal qarshi chiquvdim sizlar birdan manga tashlanyapsizlar давайте жить дружно ребята degan gap bor man sizlarni idoralarizni xodimlarini xodim hadum bo'lib chekis bo'lib kamolga yetgan balog'atga ya'ni faoliyatga o'rgangan professional vazifalarni o'rganish jarayonlaridan xabardor bir jurnalist sifatida man sizlarni shantaj san'ati darslar o'tganlaringizgacha ochib berganmanku bu ijtimoiy tarmoqda bugun e'lon qilingan maqolalar o'sha shantaj san'atini mukammal o'rgangan chekistlarni maqollari amaki ismat amaki deb yoziladi yosh bolalar tilidan lekin maqolani o'qisangiz u uni ichidagi gap so'zlarni bir nima 10 ta 15 ta ijodkor yozib keyin bitta odam ularni hammasini har bir abzazni har bittasidan olib bitta maqola shakl qiladi shakliga keltiradi Men uni yaxshi bilaman hammasi. Men o'zim sizlarni yuzlab maqollaringizni e'lon qildim o'sha yerda turib sizlar kimga qarshi ot qo'yapsizlar? siz aytishingiz mumkin Sen kimga qarshi ot qo'yapsan deb Men davlat xavfsizlik xizmatini o'zini qo'liga qurol qilib olib o'z g'arazli maqsadlari yo'lida foydalanadigan prezident atrofidagi siyosiy guruhlarga qarshi ot qo'yapman endi tushundingizmi men istamasdimki davlat xavfsizlik xizmatining qo'li bilan ular o'zlarining manfur rejalarini amalga oshirishini endi tushundingizmi gap said abdulaziz yusupov shaxsida bo'lganda agar menga sizlar yozganlaringizda yoki men bilganimda hozir gap aylanib boryaptiki o'sha shantaj maqollardan u prezident oilasiga rahna solishni maqsad qilib qo'ygan guruhlar vakili ekan agar shunday bo'lsa men hech qachon va biz hech qachon prezident va uning oilasiga rahna soladigan kuyovlarni orasiga rahna soladigan fitna soladigan muttahamlar safida bo'lamizmi biz men shaxsan hech qachon nahotki shuni o'ylab ko'rmadinglar men said abdulaziz yusupov ham prezident atrofidagi qarindosh urug'lariga rahna solishiga ishonmayman bu gapni o'ylab to'qib chiqargansizlar agar rost bo'lsa faktlar bilan agar chiqsanglar men uzr so'rayman sizlardan endi men nima demoqchiman yana bir marta sizlarga aytaman said abdulaziz yusupovning gap o'zida emas Men hozir sizga hammasini tushuntiraman birinchidan said abdulaziz yusupovni prezident g'oyalarini o'z teledasturlari bilan o'zbek xalqi ongiga singdirgan xalqning xuddi prezidentdek ko'zini ochib ruhini ko'tarishda kamarbasta bo'lgan talantli jurnalist said abdulaziz yusupovni hibsga olishning oqibatlari juda ayanchli o'zbek matbuoti o'zbek jamiyati o'zbek siyosati va alal oqibat o'zbek xalqi uchun nima uchun bu rejani kim amalga oshirgan bo'lsa abdusalom aka bilmayman kim tuzdi qaysi saroylarda tuzildi moskvada tuzildimi oq oh, saroyda davlat maslahatchilarining kabinetida tuzildimi yoki boshqa bir rezidensiyalarda tuzildimi qo'shni davlatlardagi bilmayman lekin ularning maqsadini men sizga aytib qo'yay. said abdul aziz yusupovni prezidentning eng yaqin odamini agar u rostdan ham qaysidir davlat xavfsizlik kuchlarini qarmog'iga ilinib prezidentni yaqin oila a'zolari bilan til topishib keyin o'zini bir g'arazli maqsadlarini amalga oshirishni maqsad qilib qo'ymagan bo'lsa bunaqa holatlar bo'ladi davlat rahbarlari faoliyatida siyosati va tarixida lekin said abdulaziz yusupov bunaqangi bu juda hushyorlik bilan juda professional razvedkachi qiladigan ish bu said abdulaziz buni qilolmaydi qo'lga tushadi u birdaniga lekin dunyo siyosatida bor davlat rahbarini qarindosh urug'larini ko'ngliga kirib keyin ichdan haligi qilish isyon qilib yoki ichdan qal'ani olish bu dahshat agar shunday odamlar xuruj qilsa hamla qilsa biz birinchi bo'lib ularga nayza ko'tarib chiqamiz men shaxsan uni siz yaxshi bilasiz shu uchun bizdan dushman yasash тем prezidentga qarshi ismat xushfni haligi qilib u keyin prezidentga tashlanadi deb ikki dunyoda unday bo'lmaydi adashasizlar chunki prezident meni hayotimni qaytarib berdi prezident mirziyoyev menga mamlakat darvozalarini ochdi agar endi sizlar yopib qo'ymasanglar shunday bir paytda hech qachon sizlar mani nima deb haqorat qilsanglar ham maqola yozsanglar ham man prezidentga qarshi borolmayman man sizlarni tajribasizliklaringizga sizlarni soddaliklaringizga qarshiman man sizlarni birovlarni qo'lida o'yinchoq bo'lib qolishlaringizga qarshiman tamomm agar manga isbot bering man isbot bo'lsa men o'zim bilaman ekan qanaqa qilib faoliyat olib borishni ho'p endi maqsadga o'taylik aziz do'stlar demak said abdullazz yusupov masalasi nima uchun mana bu davlat xavfsizligi xizmati bugun ijtimoiy tarmoqlarda menga qarshi ot qo'ya boshlabdi bular endi endio nima uchun biz shaxsan man man bir o'zimman man, man hech kim bilan aloqada ham emasman hech kim bilan man haligi buni kelishib haligilar o'ylaganchalik qayerdandir qanaqadir manfaatlar kutib emas men kutgan manfaat o'zbek xalqiga taalluqli manfaat hozir sizga buni aytib beraman said abdul aziz yusupovni hibsga olinganiga ismat xushov dohil boshqa kur fikrli odamlar tomoshabin bo'lib qarab tursa buning oqibatlari juda ayanchli bo'ladi birinchidan hech kim prezident mirziyoyevni qo'llab quvvatlab nomiga qo'llab turadi qo'rqqanidan lekin bizga o'xshab jon fido qilib sadoqatli lashkariga askariga aylanmaydi bu bir mamlakatda bo'layotgan bu o'zgarishlarni ko'rgan xorij matbuoti chet el davlatlaridagi inson huquqlari bilan shug'ullanuvchi tashkilotlar spravkalar hujjatlar berib turadi davlat rahbarlariga mamlakatda shavkat mirziyoyev haqida xorij matbuoti dohil dunyo davlatlarida shakllangan yaxshi imij sekin asta inqirozga yuz tutadi hech kim o'zbekistonga investitsiya kiritishga jur'at etolmaydi erkin matbuot bo'lmagan erkin matbuot tarafdori bo'lgan said abdulaziz yusupovga o'xshagan prezident tarafdorlari hibsga olinarkan tuhmatlar bilan yopilarkan o'n ikki o'n besh yilga bu davlatni kelajagi odamlar xalqimiz kutgan darajada bo'lmaydi ishonchlar so'ladi va prezident yolg'iz qoldirishni sizlar plan qilgansizlar agar sizlar bu planni amalga haligi tuzgan bo'lsanglar tepadagilar tuzgan bo'lsa yoki moskvada tuzilgan bo'lsa buning men ayanchli oqibatlarini aytmoqchiman keyin xorijda butun muxolifat faollari prezidentni kamchiliklarini aytib o'zbekistonni oligarxlarini boyliklarini aytib tanqid qilib turgan bir paytda man bu yerda turib mana hozirgacha 2,5 yil yıl, 3 yildan buyon har kuni 24 soat har kungi dasturlarimda dunyo o'zbeklari nashrida shavkat mirziyoyev olib borayotgan inqilobiy o'zgarishlarni gapirib turgan yigitni ham og'zini yopmoqchisizlar nazarimda men ham unimni o'chirsam said abdullaziz yusuf qamalib ketsa odamlar qo'rqib qoladi prezidentga ishonch yo'qoladi prezident yolg'iz qolgandan keyin bu qora kuchlar prezidentni o'z yo'rig'iga sovoradi yo shunaqa vaziyat yetilib keldimi o'zbekistonda shunaqa holat bo'lib qoldimi prezidentni yolg'izlatib qo'ymasliklari uchun biz mana shu muqaddas kurashga kirdik endi bizdan dushman yasamoqchimisiz endi bizni mirziyoyevga qarshi ot qo'yishimizni istaysizmi meni 100 minglab millionlab muxlislarim va men hech qachon biz mirziyoyevga qarshi bormaymiz u bizga bugun sal jahl qilsa birdan unga qarshi ot qo'ysak bu Bo qanaqa bo'ldi Ha, o'zbekistonni 27 yillik inqirozdan kim olib chiqdi o'zbek xalqiga yangi orzu umidlarni kim berdi odamlarni yigirma yetti yillik pastga tushib ketgan ruhini kim ko'tardi hibslarda yotgan jurnalistlar dohil barcha huquq himoyachilari yigirma to'rt yillab qamalgan deputatlarni kim ozodlikka olib chiqdi bosh prokuratura davlat xavfsizlik xizmati mana siz rahbarlik qilayotgan davlat xavfsizlik xizmatini tuturuqsiz siyosatini jinoiy xatti harakatlarini kim birinchi bo'lib dadil xalqimizga ayta oldi hatto stalbani olib borib qamaydi bu luttivozlar degan gaplarni aytgan shavkat mirziyoyev bo'ldi davlat rahbari to'g'ri aytdi nimaga biz endi shu odamga qarshi borishimiz kerak nahot sizlar davlat rahbarini do'stlarini ko'paytirishni o'rniga uni eng yaqin ishonchli hamkorlarni endi unga do'st qilib qo'ysa do'st qilib qo'yish o'rniga yoki do'stligini mustahkamlash o'rniga sizlar unga dushman qilib qo'yasizlar man shunaqa tuturuqsiz bir haligi odammanmi bitta og'iz to'rtta maqolangiz chiqsa manga qarshi a man o'zimni saytimda beryapmanu hamma o'zimga qarshi maqolalarda buni davomi bor ekan bo'lmasa shu bugun ko'chirib bosardim davomini ko'raylik qani deb haligi qildim man uni ko'chirib bosaman taxlab qo'ydim lekin davomi bor debdi bizni jiyanimiz de ismat amaksiga. qarang davlat xavfsizlik xizmati idorasidan chiqqanini shunday o'qigandan biladi-da odam shantaj san'ati bor sizlarda bu san'atni mukammal egallagan jurnalistlar bor ijtimoiy tarmoqlarda hammasi trollar. xalq ahmoq emas endi va men o'zbekistonda qaysi mulozimni tanqid qilgan bo'lsam o'shani tarafdorlari menga qarshi chiqishi mumkin xalq hammasi meni tarafimda maqtanchoq debsiz prezident qilayotgan hamma ishlarni o'zimni o'zini yutug'i deb ko'rsatmoqchi bo'ladi debsiz mayli endi unaqa gaplaringizni ko'tarish mumkin lekin umuman ismat xushevdan shavkat mirziyoyevni xorijdagi nomer bir raqibini muxolifini yaratish bu endi absurd bu endi umuman to'g'ri kelmaydi men o'zimni muxlislarimga dunyo o'zbeklari o'quvchilariga murojaat qilmoqchiman yana bir marta men hali yozma murojaat bilan chiqaman hammalaringizga Hop. biz hamisha mamlakatda o'zbekistonda amalga oshirilayotgan inqilobiy o'zgarishlarni qo'llab quvvatlab keldik va bundan keyin ham ana shunday bo'ladi bitta hamlalariz bilan bizlar chetga chiqib ketadigan qo'rqoq haligi emasmiz biz спокойный mana hozirgiday qachon odam bunaqa bir erkin gapiradi tabassum bilan o'ziga ishonch bo'lsa sizlar ojizliklaringizni ko'rsatib qo'yapsizlar ismatxushevga qarshi bu kompaniya sizlarga obro' bermaydi bu kampaniya sizlarni yana yigirma yillik eski davrga qaytganlaringizni oshkor qilyapti xolos men o'zim haqimda o'zim dunyo o'zbeklarini varaqlang ehe hech kimni saytida o'zi haqida tanqidiy maqola buncha yo'q Men bu narsalardan hech zarracha cho'chimayman men kechagi sizlarga qilgan murojaatimni oxirida men o'zbek xalqiga va butun o'quvchilarimga tushuntirib beraman deb degandim said abdul aziz yusupovni o'zida bo'lganda gap mayli edi gap bugun o'zbekistonning kelajagi haqida bo'lyapti gap bugun kimlardir shavkat mirziyoyevni o'z orzu umidlari bilan yolg'iz qoldirishga ki harakat qilyapti biz mana shuni istamayapmiz chunki said abdula aziz yusupovni hibsda olib qolib qamasanglar o'zbekistonda juda katta norozilik kayfiyati prezidentga nisbatan paydo bo'ladi biz shuni sizga aytmoqchimiz endi albatta sizlar nimalaringiz ko'p bu esmbni apparati davlat apparati u dahshatli ig'volarni o'ylab topadi xorij davlatlaridagi esmblarga murojaat qilasizlar haligi xavfsizlik idoralariga shu yigitdan bir said abdulaziz yusupovdan prezidenti oila a'zolariga orasiga fitna uyushtiradigan bir mal ma'lumotlarni balkim topgandirsizlar yaratgandirsizlar yasagandirsizlar bilmayman ularni xullas balkim rostdan ham man, man bilmaydigan bu yigitni qilgan ayiblari bordir Men uni bilmayman lekin men bilgan said abdullaziz yusupov prezidentga hech qachon dushmanlik qilmaydi bugun ham aytyapman agar man bilmagan bir ma'lumotlar chiqsa man ularni o'qisam va ishonsam u boshqa gap bo'ladi shu so, uchun men hozir kayfiyatim juda yaxshi lekin man bir sal o'zimni jiddiy jangovar holga kirgan bir paytda alohida murojaat bilan chiqaman mamlakatda shavkat mirziyoyev boshlagan islohotlar xavf ostida qoldi men buni bugun butun mas'uliyatni haligi qilib aytishim mumkin chunki kecha meni murojaatimdan keyin sizlar bu bolani çıkarış, chiqarishlaringiz kerak edi nima uchun sizlar said Abdullaz Yusufovni urib aybini bo'yniga qo'yib yo'q kesib yormoqchisizlar. urdinglar sizlar urganlaringiz bilan ham shavkat mirziyoyevni yuziga tarsak urdinglar shavkat mirziyoyevni so'zlariga tarsak urdinglar mana men sizlarga qo'yib beraman shavkat mirziyoyevni ovozini bilasiz a quloq soling yaxshilab sud tergov faoliyatida fuqarolarning huquqlari va erkinliklarini kafolatlarini kuchaytirish bo'yicha qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risida prezident farmoni qabul qilindi ushbu farmonga binoan bundan buyon o'zbekistonda qiynoqqa solish ruhiy jismoniy bosim o'tkazish va boshqa shafqatsiz zo'ravonlik holatlariga mutlaqo yo'l qo'yilmaydi qaror qabul qildik nimaga desangiz bu odamlarni de bu talab jinoiy qilmishlarni sodir etgan har qanday shaxs u kim bo'lishidan qat'iy nazar muqarrar ravishda javobgarlikka tortiladi jinoyat ishlari doirasida noqonuniy usullar bilan olingan har qanday ma'lumotlardan jumladan audio va video materiallardan ashyoviy dalillardan foydalanish qat'iyan taqiqlanadi qiynoqqa solish himoyaga bo'lgan huquqni buzish insonni aldash va tergov jarayonida boshqa noqonuniy usullarni qo'llash man etiladi xo'sh men sizlardan so'rayman nima haqlaringiz bor prezidentni so'zlarini oyoq osti qilishga nima haqlaringiz bor prezident obro' e'tiboriga rahna solib daxl qilishga kim javob beradi menga bugun qarang haqiqatni aytgan ismat xushevni bugun xalq dushmani qilib matbuotlarda ijtimoiy tarmoqlarda maqolalar uyushtiryapti davlat xavfsizlik xizmati men prezidentni gapini aytyapman sizga nima uchun urasiz deyman said abdulaziz yusupovni prezident aytyapti urmanglar deyapti biz mana shu uchun oyoqqa turdik qarang ha mana o'quvchilarim 100 minglab millionlab odamlarim bor mani ular ahmoq bo'lib qoldimi ular ular tentak bo'lib qoldimi ular mana meni kechagi dasturimni olti soatda besh ming o'n ming odam tomosha qilibdi uch yuzga yaqin izoh yozilgan siz kim bilan o'ynashyapsiz şey shu xalq shu o'zbek xalqi bugun mirziyoyev ko'zini ochgan bugun mirziyoyev o'zini odam ekanligini isbot qilgan bu xalqimiz bu rushnolik ko'rgan o'zbek xalqi endi ishonadimi sizni bu ig'voyinizga qarang haqiqatni aytsam men xalq dushmani emishman bu menga o'tmaydi boshqaga o'tsa ham. O'zbekistonda shavkat Mirziyoyevning nafaqat islohotlari nafaqat siyosati nafaqat olib borayotgan faoliyati hayoti xavf ostida demak o'zbekistonni shavkat mirziyoyev emas bir guruh karimov davrining haligilari qo'lga olibdi demak qaysidir bir davlatlarni fatvosi bilan yo'q joydan prezident bugun shuncha muammolarga osh qilgan paytda uni suratini aytdim bugun uchinchi marta aytyapman kapkir tutgan qo'llari qozonni ichiga termulgancha og'ir xayollarga botgan prezident suratiga men tasvir berdim o'tgan dasturlarimda prezidentligidan mag'rur va masrur prezidentni man ko'rmadim man muammolar chuqur qayg'uga chuqur istirobga solgan prezidentning uychan nigohini ko'rdim kapkir ushlagan qozonga termulgancha tushgan suratda Men shu fikrlarimni aytyapman ehtimol o'sha holatida uning xohish irodasiga qarshi hibsga olingan eng yaqin tarafdorining fojiali taqdiri ham uni mana shunday xayollarga olib borgan bo'lsa ne ajab deb aytdim nima shu paytgacha ismat hushevga aloqaga chiqib turgan davlat xavfsizlik xizmatini boshqarma boshliqlari prezidentni yonidagilar endi manga mujda berolmay qoldinglarmi agar bu noto'g'ri bo'lsa ikki og'iz bildirish qiyinmi manga bularning hammasi o'zbekistonda shavkat mirziyoyev rahbarligida ikki yarim yillik tomosha tugaganidan spektakl yaxshi o'ynalganidan dalolat degan bir xavotir meni xayolimni bosib kelyapti men mana shunday bir fojia bizni qarshiramasligini xudodan yolvorib so'rardim endi tushundingizmi men nima uchun to'palon qilganimni bitta shayx nima shaxs said abdulaziz yusupovning taqdiri emas bugun o'zbekistonni taqdiri hal bo'lyapti bugun o'zbekistonda prezident mirziyoyev olib borayotgan biz umid qilib kutib yurgan islohotlar taqdiri hal bo'lyapti so'z erkinligi odamni odamdek yashash huquqi mulozimlarning yaqasidan olib matbuot ularga oyna tutish imkoni xorijlarga ketish muhojirlikka gastrobayrlikka ketishni to'xtatish fohishalik o'z kunini ko'rish uchun boshqa davlatlar xalqlariga cho'ri bo'lishlik og'ir bir qismat bizni ayollarimizni tark etadimi yo'qmi degan bir xavotir qishloqlarda yashagan oddiy odamlar sekin asta o'zini imkoniga yarasha davlat va hukumat arkonlaridan ish oladimi yo'qmi oq saroyga kira oladimi yo'qmi prezident atrofiga va o'ziga o'xshagan iste'dodli halol odamlarni yoshlarni joylardan tortib kela oladimi yo'qmi o'zbekiston oliy rahbariyatiga erkin saylovlar yo'li bilan demokratik o'zgarishlar yo'li bilan mana meni xavotirga solgan nuqtalar mana shular hammasi barham topadigan ko'rinadi mana nima uchun men to'polang qilyapman mana nima uchun men tinchimni yo'qotdim ogohlantirib qo'yaman ismat xushevni Shaukat mirziyoyevga dushman qilish operatsiyasini to'xtating bu amalga oshmaydi uyat bu siz uchun. Osha ismat amakiga deb murojaat qilgan o'sha xalq bilan muloqotdagi maqola esmda yozilganda yozibdiki prezidentni oila a'zolari quda andalarni orasiga ig'vo sochish men agar kallalaring ishlasa meni nutqimni yaxshilab kechagini eshitlaring man ishonmayman dedim botir tursunov haqidagi bu ig'volarga bular prezident oilasiga rahna soladigan provokatsiya nega javob bermaysiz dedim meni aytgan gapimni aytdi deyman aytmagan gapimni meni yaqamiga yopishtira olmaysiz. tele dasturlarim hammasi efirga e'lon qilingan ularni hech kim olib qayta montaj qila olmaydi. men botir tursunovga yoki davlat xavfsizlik xizmati matbuot qo'mitasiga chiqdim murojaat qildimki bu maqolalar ijtimoiy tarmoqlarda chiqdi munosabat bo'lmasa bu butun xalq shunga ishonadi dedim shu kerakmi sizga javob beringlar dedim meni chaqiring bo'lmasa men borib mana ismat xushev bilan yuzma yuzda suhbat qilaman siz bilan dedim nimasi buni ig'vo u maqolani ham bir sodda odam yozgan prezidentni qudalari prezident bilan bitta kemada hech qachon ular prezidentga qarshi bormaydi men shuni kecha ham aytdim man botir tursunovga ki bu munosabat bildiring dedim yo'lini qilib yolg'on ekanligini fosh qiling dedim e'tibor qilmasa xalq ishonadi bir narsa chiqdi bunga javob chiqmadi deb asila buni o'rniga man kecha yig'ilish qiling degandim abdusalom azizovga yig'ilish qilibsiz birdaniga yig'ilish qilibsizlar <laughs> va topshiriq beribsizlar machit samоо xusheva deb ismat xushevga qarshi yo'q joydan tirollarni birdaniga haligilari paydo bo'lib qolibdi davlat xavfsizlik xizmatini chegaralar daxlsizligi mamlakat xavfsizligi a boshqa ishlar yo'qmi sizlarda tinchgina shavkat mirziyoyev siyosatini kanadada turib tarannum etadigan jurnalist bilan olishim uyat emasmi bitta telefon qilinglar manga man hamma masalani aytaman kelishib olamiz hamma narsa ochiq oydin hal bo'ladi давайте жить дружно ребята degan gap bor idorada shu uchun shu uchun man hayron qolyapman o'zida <us> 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 yo'q haligi qudratli odam qilib ko'rsatyapsizlarda mani o'zimda yo'q qudratni manga haligi qilyapsizlar a man g'arib bechora bi bir yigit bo'lsam jurnalist bo'lsam mani qurolim so'z shu yerda umrg go'zarolik qilib o'zimni o'zim uzum ovtib yuribman shu prezidentni mani bir og'iz yaxshi gap aytganlariga ixtiyor abdullayev masalasi hali bor bu yerda ixtiyor abdullayev ham nima uchun sho'ri qurib ketganini man endi tushunyapman man bular haqida hali hammasi haqida juda chiroyli eshittirishlar qilaman men abdusalom aka ixtiyor abdullayevni taqdiri sizni boshingizga tushmasin deb men kechasiga murojaat qildim lekin siz meni noto'g'ri tushundingiz qarang sizga dushmanlik qilgan odam shunday samimiy gapira oladimi yuragidan siz ham o'zingizga yaqin va o'zingizga xayrixoh odamlarni ko'kragidan itarmang men o'zim haqimda aytyapman men botir tursunovga ham shuni aytyapman men sizlarga dushmanligim yo'q kecha men g'azab bilan gapirgan bo'lsam sal pastga tushib aytyapman bugun bizni hammamizni maqsadimiz bitta said abdulaziz yusupov aybsiz deyapman sizga a siz aybi bo'lsa isbot qilib bering manga yoki umuman xalqimizga shuni istayapmiz biz agar u jinoyatchi bo'lsa biz tentakmizmi uni tarafini olib biz aqlli odam sifatida o'zimiz yaxshi bilgan said Abdullaz yusupovni jinoyatchi emasligini sizga aytyapmiz sizlar undan jinoyatchi yasamoqchi bo'lyapsizlar va bu bilan 100 minglab millionlab prezident tarafdorlarini ko'kragidan itaryapsizlar ularni orzu umidlarini haligi poshnalik itiglar bilan harbiylarni poshnalik etiklari bilan ezg'ilab tashlayapsilar obrazli qilib aytganda mana shunga men qarshiman yana bir gapni aytay agar o'sha tergovga tortilib nima bo'ldi bilmayman dilshod uh, keldiyorov davlat xavfsizlik xizmati idorasida davlat siyosatini belgilovchi boshqarma boshlig'i bilan biz juda qadrdon edik man uni juda qattiq haligi qildim lekin bugun bilsam u bechora ham mana shunaqangi shantajlarni qurboni bo'libdi u man bilan har kuni besh olti marta bog'lanib turardi hech muammo bo'lmagan edi bizni oramizda tushundingizmi man nima demoqchi bo'lganimni va men kanadada turib mana shu yerda turib ey anavi sizni tirollaringizga aytib qo'yay haligi maqola yozuvchilarga yangi mavzu beraymi ma? man kanadada turib mana shu yerda turib o'sha yigitga va ixtiyor abdullayevga aytib nima ishlarni hal qilganimni mana shu yerda turib mayli o'shalarda o'zidan so'rang <laughs> deb qo'yay prezidentdan so'rang desam kattalik qilgan bo'laman sizlar kimni kimga dushman qilib qo'yapsizlar что вы давайте жить дружно ребята biza bitta qayiqdamiz O'zi o'zlaringizni farishtayu bizatni bir <laughs> haligi gumashta qilib ajratishga haligi qilmaylar, shoshilmanglar Men, men. sizlar shu maqolla chiqarsanglar jim ketadigan ahmoq bir haligi bolamanmi ba. inoyatovni basharasini ochib davlat xavfsizlik xizmatini dabdalasini chiqargan ismat qo'shvdan endi o'ch olyapsizlarmi ixtiyor abdullayev ming marta halol odam ekan unaqada. manda ixtiyor abdullayev haqida boshqa haqiqatlar bor deganman u haqiqatlarni oshkor qilishga ham man hali shoshmay turaman agar nimani uzo unda juda ko'p narsalar oshkor bo'ladi mayli nima bo'lgan taqdirda ham men sizlarga o'zimni pozitsiyamni aytdim men sizga muxolifat emasman men prezidentga muxoliflik qilish qudratiga ega emasman u qudrat u iroda muhammad solihda bor u karimovni yigirma yetti yil yaqasini ushlab qo'yib qo'yiyubormadi bizlar luttivozlik qildik u irodalik qildi u agar kirishsa mirziyoyevga qarshi sizlarni juda ko'p sarosimaga solib qo'yadi uni qudrati uni xalqaro miqyosdagi obro' e'tibori bu bor narsa man boshqa gaplarda aytib o'tirmayman soliq bilan nimalar qilganim qanaqa videolarni sizlarga berganim u videolar chiqmay turganini soliq biladi man bilaman va prezident biladi mayli tilimni tishlab turay ko'p gaplarni aytib bormay <laughs> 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 demak az do'stlar mamlakat xavf ostida o'zbekiston o'zbekiston prezidentini ham hayoti xavf ostida demak shunga boryapti shekilli keyin hamma joyda o'rab olgandan keyin ular prezidentga diktovka qila boshlaydi shavkat mirziyoyev hammasini bajarishga majbur bo'ladi agar said abdullaziz yusupov masalan said abdullaziz yusupov Absalom aka nima uchun nima uchun oyog'i mana yaxshi yurmayapti qon haligi e bo'lmayapti ko'rgan prokurorlar nimaga shuni turkiyada yaqinda nima qilishdi operatsiya qilishdi operatsiya qog'ozlarini bulardan oilasidan so'rab uni toshkentda bольницаda yotdi bilasiz o'ziz agar smbni bolnitsasida yotmagan bo'lsa umuman abdullaziz said abdullaziz yusuf sizlarni odamlariz uni qilgan hamma ishiga idora ham sherik bo'lishi kerak chunki yaqinda mani toshkentga chaqirganda u idora nomidan gaplashdi man bilan shuni bilasizmi siz va manga berilgan barcha nimalarni idorani sizni shaxsan nimangiz kafolatiniz deb aytdi endi tushunyapsizmi man siz kafolatsiz man bilan prezident orasiga yo yana ochaymi ko'p gaplardi said abdulaziz yusupovni abdusalom aka botir tursunov bilan kelishib nimadan chiqarish kerak uyiga qo'yish kerak balansiga yotqizish kerak tergovga qatnasin uyidan kimlar chiqib ketmayapti hozir Uydan qatnasin o'lib qolsa yo bir ish bo'lib qolsa baloga qolib ketasizlar tromp uzilib ketishi mumkin shunchalik azob qilib uni uribsizlar xo'p qo'rqitibsizlar mana prezidentni shavkat mirziyoyevni yana qo'yib beray mana bir minut yana qo'yib beraman bo'lmasa agar endi qo'shilgan haligi o'rtoqlar bo'lsa mana yana bir marta qo'yib beraman nima uchun man, man sizlarga qarshi bordim nima uchun sizlar prezidentni yuziga tarsakkurdinglar dedim nima bilan tarsakur dinglar prezidentni mana bu gaplariga amal qilmadinglar sizlar navbatdagi vaziyatda esa sud tergov faoliyatida fuqarolarning huquqlari va erkinliklarini kafolatlarini kuchaytirish bo'yicha qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risida prezident farmoni qabul qilindi ushbu farmonga binoan bundan buyon o'zbekistonda qiynoqqa solish ruhiy jismoniy bosim o'tkazish va boshqa shafqatsiz zo'ravonlik holatlariga mutlaqo yo'l qo'yilmaydi qaror qabul qildik nimaga desangiz bu odamlarni de bu talab. mana shu prezidentni so'zi uchun biz jangovar holatga kirib sizlarga qarshi chiqdik prezidentni himoya qilib a bugun prezidentni dushmani deb e'lon qilyapsizlar Kim düşman? Mem mi Yok ki keçirasız. Bu Said Abdülaziz Yusuf'tu urgen tirgavçılar mı? Kim? Prezident yaptı. Urulmayla de yaptı. Urmaylar balage kolasılar. cazola nasılar de yaptı. Bana eğilem koyup bir Davamını Devamını koyup bir Bunda cinayet kılmışlarını sadır etken arkanda u kim bo'lishidan qat'iy nazar muqarrar ravishda javobgarlikka tortiladi jinoyat ishlari doirasida noqonuniy usullar bilan olingan har qanday ma'lumotlardan jumladan audio va video materiallardan ashyoviy dalillardan foydalanish qat'iyan taqiqlanadi qiynoqqa solish himoyaga bo'lgan huquqni buzish insonni aldash va tergov jarayonida boshqa noqonuniy usullarni qo'llash man etiladi demak qonunga hamma bo'ysunishi kerak said abdulaziz yusupovni urganlar hibsga olinishi kerak boshqacha gap bo'lishi mumkin emas ular prezidentni nutqidan kelib chiqqan holda o'zbekiston qonunlari oldida javob berishlari kerak o'sha gvardeyskiydagi izolyatorda turib said abdulaziz yusupovni urilgan xonalarda turib tergovchilarga javob berish kerak boshqacha bo'lishi mumkin emas keyin bosh prokurorga yana man kechagi gaplarimni davomi ekspertiza ichini to'kib yuborganligi haqida ichki organlarni rentgen qilish ichki organlar faoliyatini tekshirish pulmonologiya deydi deydimi nima deydi e uni man tushunmayman meditsinada ana shularni o'tqazish kerak srochno shu bugun said abdulaziz aziz yusupovni chiqaring ozodlikka jinoyati bo'lsa sog'aytirib ichki organlarni joyiga keltirib keyin yana qamang jinoyati bo'lsa jinoyati bo'lmasa said abdulaziz yusupovni ozodlikka chiqaring yana bir marta talab shu mana nda o'nta maqola yozasizmi yuzta maqola yozasizmi meni talabim shu said abdulaziz yusupovga ozodlik bu degani shavkat mirziyoyev g'oyalari tarafdorlari ixlosmandlari kamarbasta bo'ladigan odamlar bu degani 35 million o'zbek xalqini orzu umidlari talab va istaklari bu istaysizmi yo'qmi said abdulaziz yusupov hozircha o'z chiqishlari bilan o jurnalistik faaliyeti bilen bana şunday bir obraz yarattı. Şimdi çündüre oldum mu? Bu obrazdı. Sılar loyge çapla yapsılar. Sababı o cinayetçi yemez. Lekin onun tüm da. Sılar Uzbekistan'da prezident tarafdarlarını obruçsızlandırmakçısılar. Bugün İsmet Kuşçuk'a ot değiller. İrtege yana buraya otasılar. Bu sılarge obruç bir adı mı? aziz do'stlar biz bugungi dasturimizni haddan ziyod ko'paytirib yubordik hayajon bu o'lim kulfatdir qo'shiq degan edi abdulla oripov demak biz bitta ikkita haligilar oldida bu davlat xavfsizlik xizmati idorasi abdusalom azizov donishmand odam botir tursunov bular aqlli odam, odamprezidentni qudasi hech qachon prezidentni obro' e'tiboriga zavol yetkazadigan ishni qilishmaydi uh, ular неmедлеnno to'g'ri yo'lga o'tishadi bizdan dushman yasash befoyda ekanligini mana man aytdim ular ehtimol mani bugun boshqacha bir g'azab nafrat bilan gapiradi deb o'ylavdiyu man sizlar bilan ismat qo'shivman abdusalom aka o'zbekiston bilan prezidentni siyosati bilan sizlar bo'lmasanglar man ham yo'qman istaysizmi man, İstaysiz man mana shu teledasturni shu bugun yoki erta endi bitta yoki mana bu manga bir mujda bering bitta nima berib haligi murojaat bilan man umuman chiqmayman Menga prezidentim kerak mani tushundinglarmi Menga hech narsa kerak emas adolat kerak said abdullaziz Yusuf masalasida adolat g'alaba qozonish kerak chunki men bu ishga hayotimni tikdim deyapman agar siz menga haligi mana nimalarim turibdi sizni boshqarma boshliqlaringizni aloqalarim turibdi lekin o'shandan buyon jim bitta zivona kelsin menga yuboring ikkita faktni Men sizni tarafingizga o'taman chunki man mirziyoyevni dushmanlarini hech qachon ya himoya qilmayman lekin man, Leki man bilgan said abdulaziz yusupov mirziyoyevni do'sti mirziyoyevni dushmani emas bu hal isbot bo'ladi sizlarni chalg'itgan bo'lishi kerak kimdir demak ha man demoqchi bo'lganim agar manga isbot bo'lsa yoki bo'lmasa shu sizlar bir og'iz to'xtat desanglar man nafaqat to'xtayman man umuman efirga chiqmayman man bu teledasturlarimni shavkat mirziyoyev o'zbekistonda boshlagan inqilob uchun yo'lga qo'ydim dunyo o'zbeklari sayti torliq qilib qoldida men efirga chiqdim Men efirga chiqmay ham yashayveraman tinchgina xotinimni qo'ltiqlab qizlarim o'g'illarim nabiram bilan yashab yuraveraman Men unaqa mana bu efirlar mani asabimni buzadi efirlar mani vaqtimni oladi bitta imo bering manga abdusalom aka bitta mujda yuboring men efirga chiqmayman Men o'quvchilarim fikrini bildirsin agar meni davlat hukumat prezidentga dushmansan desa shu eshittirishlarim uchun men efirga chiqmayman o'rtoqlar mani boshqa yo'lim qolmaydi Men prezidentga do'st ekanligimni isbotlayman ular meni efirimdan qo'rqyapti chunki mana hozir mana ko'ryapti meni man 5000, 10000, uch yuz odam izoh yozyapti hammasi mani tarafimda hammasi esmga qarshi hammasi said abdullaziz yusupovni nohaq qamalganini bilib turibdi ular shundan qo'rqyapti man bunaqa shon shuhratlarga uchish davridan o'tganman absalom aka bitta prezident shavkat mirziyoyevni eng ishongan odamlarini bitta qo'ng'irog'i man efirlarimni to'xtataman man kanadada efirlarsiz ham yashab yuraman mayli mana mamlakatga qo'ymang Men ijodiy faoliyatimni to'xtataman hech qayqa chiqmayman dunyo o'zbeklarini ham kensil qilib tashayman. shu kerakmi sizlarga o'g'il bolamisizlar yuboring mujda qilmagan ham nomar. mirziyoyevga dushman top olmadinglarmi meni eshitib turgan dunyo o'zbeklari bugun nafaqat said abdulaziz Yusuf taqdiri ismat Xush bilan yuzma yuz teledasturlarni taqdiri hal bo'lyapti dunyo o'zbeklari sayti sizga kerakmi meni teledasturlarim kerakmi yo'qmi yozing chunki tepadagilar sarosimaga tushib qolgan prezident atrofidagilar bitta guruh ertadan kechgacha meni dasturlarimni muhokama qilib izohlarni o'qish bilan ovora davlat xavfsizligi xizmatida 100 dan ziyod analitik guruh bor mana bu davlat siyosatini shakllantiruvchi boshqarmaga qaraydigan matbuot xizmati hammasi ismat xushevni teledasturlarini ko'rib hatto meni ikki yil oldingi teledasturlarimni ko'ringlar debdilar bir topsanglar ayb topsanglar deb uyatemasmi meni muxlislarim men sizlarga murojaat qilaman kecha ukrainada saakashvili o'zini muxlislariga murojaat qildi man nima bilan vitaliy klichko bilan qo'shilaman kiyevni meri bilan va saylovlarga birga boramiz nima deysizlar degandi odamlar o'zini fikrini aytdi keyin chiqib uzr so'radi sizlar qarshi ekansizlar man hali qilmayman dedi Men sizlarga bugun murojaat qilaman bugun mamlakatda prezidentni taqdiri hal bo'lyapti Men shu gapni yozib qo'yinglar bir joyga bu mahovat qilyapti demanglar shavkat aka shavkat aka bo'lib yuraveradi prezident bo'lib yuraveradi lekin o'zbekistonda endi demokratik harakatlar bo'lmaydi matbuotni og'zini yana yopadilar matbuot o'zi hali ochilib ulgurgan yo'q hamma narsa karimov davriga qaytadi mana shu bugun hal bo'lyapti ular manga hujumga o'tdimi demak maqsad ayon shavkat aka yo yolg'iz yoki imkonsiz yoki uni aytolmayman uni keyin aytaman uni keyin aytganimdan keyin man bir qaror qabul qilishim kerak lekin agar o'zbekiston oliy rahbariyati shavkat mirziyoyev ham ismat qushevni o'ziga dushmanlik qilyapti mana shu said abdulaziz yusupovni himoya qilib desalar chunki ular ko'rib turibdi mani auditoriyam juda katta va men hech qachon bitta dasturimni 5000 odam bir kunda ko'rardi hozir 8 soatda 5000 mingdan oshib ketdi 24 soatda ehtimol bilmadim qancha bo'lgan hozir va izohlar 300 ga, 200 ga yaqin bu nimadagi ge. YouTube'dagilar ham juda ko'p nima facebookdagilar mana shu narsa ularni nima sarosimaga solib qo'ydi lekin men ularga aytmoqchiman men qudratli yigitman bugun lekin bu qudratni bir og'iz gaplaringiz bilan men yo'q qilaman Menga o'zbekiston prezidenti va uning ishonchi kerak uni mehri kerak boshqa hech narsa kerak emas men hech qachon abdusalom aka meni sizga ham botir aka siz ham sizga ham meni otabek murodovga темболее va prezidentga тем более man dushmanlik olmayman. Menda yo'q bunaqa nima man sizlardan ko'p yaxshilik ko'rdim lekin odamda insof bo'lishi kerak said abdullaaziz yusufov masalasida man uni hozir ham aytaman sizga u jinoyatchi emas uni chiqarib yuboringlar boshqa odam topinglar man uni jinoyatchiligini bilsam qo'shilmayman mana shundagina halol o'yin bo'ladi bu siyosat bu siyosat bilan o'ynashmaslik kerak siyosatni alal oqibat prezidenti taqdiri turibdi said abdulaziz yusupovning bir o'zini taqdiri bo'lsa mayliydi. yana bir marta oxirgi marta aytyapman o'zbekistonda nafaqat prezidentni islohotlari nafaqat uni siyosati va faoliyati balki o'zini hayoti ham xavf ostida qoldi uchinchi marta aytyapman xudo saqlasin lekin man ikki marta ozodlik orqali prezidentga bo'layotgan shantaj va sabotajlarni ogoh qilib chiquvdim shunda prezident sharof ubaydullayev orqali rahmat deb aytgan ekanlar ismat akaga deb aytibdilar holbuki u kishi mendan bir yosh katta ana shu gaplari uchun man mana shu bugungacha xursand bo'lib yashayyuribman shavkat akam deb shavkat akam deb bugun endi u kishiga mendan bir dushman şey yasab berishyapti hech qachon shavkat mirziyoyev meni dushmanligimga ishonmaydi shuni ham aytib qo'ya sizlarga mayli qolgan gaplarni keyinga qoldiramiz meni muxlislarim menga munosabat bildiring ular ana shu munosabatlarni o'qib biz bilan hisoblashadi munosabat bildiring har bittangiz meni mana bu dasturlarimni ham taqdir hal bo'lyapti shuni esingizdan chiqarmang Menga nima kerak bunaqa bosh og'riq tinchgina yuruvdim-ku men. agar meni himoya qilmasanglar men hech qachon efirga chiqmayman yodlaringizda tursin